Assalomu alaykum. YouTube kanalimiz obunachilari, xayrli kech hammaga. Video съёмка larimiz boshlab oldi. Mana, xudo xohlasa, обзор imizda korona skameykalarimiz. Xudo xohlasa, o'zi dilalar solib qo'yilgan, pol qismlari qolgan, pol. Bular ham ajoyib chiqqan. Bu tomonda tapchan so'rilarimizni bolalar qoqishtirib yotishibdi. Pollar qadalgan jarayonlari. Xudo xohlasa, bitganda ham qo'yamiz. O'zbekiston bo'ylab polni yetkazib berish, доставка xizmatlarimiz bor, aloqaga chiqasizlar. Namangan bo'ylab доставка tekin, xudo xohlasa, vodiy bo'ylab ham доставка larni qilib beramiz. Namangan bo'ylab polni доставка larini o'zimiz qilib beramiz. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. WhatsApp, Telegram chiqsani bo'laveradi. Murojaat uchun 93 kodi bilan 941 02 35 raqamga chiqsang bo'ladi. Shu raqamda WhatsApp, Telegramlarimiz bor. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Yangiliklar ko'proq yangiliklardan joylab turibmiz. Xudo xohlasa, birinchi qo'l sex narxida, xudo xohlasa, yetkazib qilib qilib beramiz. Sotuvga ham bor, akalarimiz aloqaga chiqsa bo'ladi. Do'konlarga yoki kredit do'konlarga ham taala yetkazib beramiz. Оптом narxlarda ham bor, xudo xohlasa, оптом ga ham, donaga ham shu narxda, xudo xohlasa. Kuzatganlar yana оптом ga arzonroq chiqarkan deb o'ylashmasin, оптом ga bergan narximizda beramiz, xudo xohlasa. Ancha arzon chiqadi, xudo xohlasa, va'dagi narxlardan. Mana tapchanlarimizni спинка qismlari. Rogatimiz ishlayapti. Hadi xayrli xizmat qiling. Like bo'lsa, obuna bo'lishni esdan chiqmang. Kommentariylarga fikringizni yozib qoldiringlar. Salomat bo'ling. Xayr.